Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Uz Bills kanali. Do'stlar, bugungi videomizda biz sizlar bilan birgalikda Among Us o'yinini o'ynab, albatta qiziqarli video chiqarishga harakat qilamiz. Mana do'stlar, bu hozirda trenddagi o'yinlardan bittasi. Albatta, birinchi o'ynashimiz, o'ynab ko'ramiz hozir. Nimaga kiramiz? Online igraga. Mana Uz Bills. Bu yerdan nimalarni o'zgartirsa bo'lar ekan? Skinlarini bu yerdan nima olamiz? Xo'sh. Mana o'yin boshlandi. Ko'ramiz endi hozir. Uje bittasi chiqib ketdi. Men mafiya emasman, men oddiy odam ekanman. Mafiyalarni topishim kerak. Hozir ko'ramiz. Nima gaplar o'zingizlarda, kommentariy yozib ketinglar. Qanaqa o'yin kerak? O'shalarni ham chiqarishga harakat qilamiz. Mana do'stlar, o'z zadaniya bajarish kerak bu yerda. Nima ekan bu? Menimcha yo'q, svet bor. Svet bor. Meni o'ldirmoqchimi? Narkota. Yo'q, u nima emas ekan? Короче, mafiya emas. Bu yerda kamera bor ekan. Короче, kuzatamiz. Narkota yurtdi bu yerda. Короче, do'stlar, normal o'yin bu. Ham hozirgi trenddagi o'yin. Albatta internet bilan o'ynaladi, telefondan ham kompyuter bilan ulanib o'ynasa bo'ladi. Agar biz bilan birga o'ynashni xohlasangiz, albatta menga Telegramdan yozing, birgalikda o'ynaymiz. Nima qilish kerak buni? Короче, o'ziga tashab ketdim. Xo'sh. Oz ishlasa kerak. Voy, mana. Narkota yoki voy, ovoz qanaqa qilib beramiz? Tez borishim kerak, narkota yoki stir. Lekin do'stlar, uni bosay desam, ha, mana. Narkota yoki kim bo'lishi mumkin? Narkota ili Polina. Mana do'stlar, yozdik. Narkota ili Polina dedik. Так, hozir ko'ramiz. Это белый. Да, narkota. Да, narkota. Hammamiz narkotaga bosamiz. Так, do'stlar, ko'ramiz. Stervo bir nima degan bor ekan. Ko'rdim, lekin aniq, mana bittasi oq bilan fiolet yurgan edi. Когда свет починил, я сразу ушла выполнить задание dedi. Он на моих глазах убил dedi. А, mana mening ko'zimcha o'ldirdi deyapti. Bilmadim, menda spot yo'q. Ko'ramiz. Narkota ketdi. Narkota. Ha, mana topdik do'stlar, qotilni topdik mana. Shu qotil ekan. Pobeda bo'ldi. Endi yana o'ynaymiz. Yangi o'yin. Publichniy komnata. Zeleniyga kiramiz. Короче, mana chorniy kod dedi, zeleniy. Mana Uz Bills. Biz qizillarini qilamiz. Bu yerdan nima qilamiz bu yerda? Mashina yo'q, mashina. Nima bo'lamiz? Voy, boshlab ketdi. Tushdi yapti mana.
Voy, gördüler mi dostlar? Men kotilman. Ko'ramiz endi o'yin qiziq bo'lyapti hozircha. Mana. Hozir hech kim yo'q joyda. Nima qilishim kerak? Aha. Hozir do'stlar, nima qilishim kerak? Hech kim yo'q joyda. Hamma nima ishga boradi hozir zadaniyani bajarishga. Men bir chekkaga boraman. Agar kim chiqsa kallasini chopamiz. Короче, hozircha hech kim yo'q. Ha, bitta odam bor ekan. Bitta, uchta bor. Bitta bor. Xo'sh. Nima qilamiz? Qayerdan o'ldiramiz? Qayerdan? Bitta odam yo'q. To'g'ri. Ular ikkita bitta bo'lib yuribdi, ikkitasi bitta bo'lib yuribdi. Короче, mana bitta o'zi yurgan ekan. Voy, emergency bosdi. Kim ekan? To'g'ri. Yozamiz. Do'stlar, bilmaganlikka olamiz hozir. Men mafiyaman, predatorman. Premne v Luk zalez zelenim deydi. Sakjon saz deydi. Temno. Temni deyapti. Zelen deydi. Gde? Luk lekin yozib qo'ydi-ku. Nima qilamiz? Я скип. Я тоже скип. Скип дегани ko'rmadim, bilmayman degani. Skip ni bosamiz. Yana zelenaga deydi. Я тоже скип. Nima 666 deyapti. Bilmadim. Короче, biz predatorimiz. Ha, bo'ldi, ketdi. Sakjon ketdi, ko'ramiz hozir u predatormi yoki nimami. Ha, predator ekan u. Ha, to'g'ri topdi. Davay boshladik. Qani do'stlar? Qiziq bo'lyapti hozir o'yin. Bu yerga bekinib olsak bo'lar ekan. Originiy deydi. Arsenni deydi. Xo'sh. Arujeniyda bu yerda yashinib o'tiramiz. Voy. Sezib qo'ymadim ekan. Kto сразу yozamiz do'stlar. Где? Кто где? Aha. Sezib qo'ymagan bo'lsa yaxshi bo'lardi. Я скип. Я тоже. Хош. Я чё дейді? Таполмайатты, достар. Хозме өлдірай десем, менге қолай вақт келмейапты да. Ular bir-biri bilan yuribdi-da. Xo'sh. Ko'ramiz endi. Я чё, белый прогала. Ага. Ovoz berdi deyishyapti. То есть... Arsenni. Aha, topolmadi hech kim do'stlar. Bitta qoldi deyapti, u ham biz-ku. Mayli. Voy, сразу bo'shdi-ku, nima bo'ldi bu? To, ne?
Сразу больше, да? Хорам соус. Медеус. Ну, дархал вас шекен. Зеленый. Мана ерик. Ну, булар сакжон хаммас ульген. Майлы күтәміз. Хатя битті өлдіріш керек еді. Скип. Вай. Күтәміз қозыр. Менімше бұла чорный. Вай. Мәменге ауыз берді бұлар. Вай, достар, өлдір алмай қалдық. Майлы, яңгі ойын қыламыз. Play again. Мәне, яңгі ел. Чүрекіміз. Хош. Питомыз ек мәнді. Маска тақы оламыз карантин. Карантин болған үшін маска тақамыз, достар. Олды тайырмыз, давай. Предател болғамыз, достар, біз предателді. Ауф, депті. Ага. Йо, мен экипаж екен мен. Валя. Тез жүрерген көрдейлер. Аха, берге файлын үйклейміз. Файл, неме сразу бошты? Зачем? Аха, кикого, чё дейді? Даун дейді. Білмейді достарым, немеге бұғаш кәнді өзі білмейді, ойынды ойнап білмейді де. Ха, не біл, ха, көрділан не біл предателді әпті, ұу әмәс. Бекар кетті біттәсі. Тарычы, бая анық немақыл алмадық бұны. Хош. Олик, енді нема. Свет яхш керек ме? Короче, бұл ойынды мақсаты біз анықлап берішіміз керек те, оны кім мафия болса, ұшаны ашкар қылышымыз керек. Яны оны өлдіріп ташасымыз керек те, әмеміз біттәс кәуіз берсек. Яна болысты. Кім болысты? Кик, даунов, аха, кикләрін ек қылың, аха, нема, даунларын ек қылың депті. Ол соңы, аха, кейінге қалдырылды, енді. Заданияны орынлаш керек. Азыр. Ана. Оя, чала қап кетті ұмын. Хеш кім задания бажармайыпті. Амара болды. Енді екенші істеге барамыз. 29, 624. Болды. Ой, ешкін еопта шәдіу. Ешкіне оқташады. Мақыламыз әнді. Админ. Хош. Мен қайырдаман озыр. Проблемі.
Управление деген қайере. Әлі ма деймі, көрамыз енді. Ма дейді ауыз мен... Халы топ алмайапыз. Халы гәче топ алмайапыз. Ешік япық. Ешік япық. Хамма жой япығу. Qilamiz endi. Ha, yutdik mana. Yana 10 nim soz. Ha, bunga kiramiz, zaydi. Kiring iltimos deb qo'yibdi. Kiramiz, nima kostyumni o'zgartiramiz. Buni kiyamiz. Питомец йок. Мана. Болды. Даярбыз. Достар, бу ойын силерге яқса, яна лайк болып, комментарий жазып кетеңдер. Яна чыгарамыз, агар кимге кызык болса. Лекин жуда кызык ойын, буну ойнап билсеңдер. Мана башыда көрдүм, түшүнмадым. Кейин бирикте видеосун көрүп, өргөнүп алдым, достар. Juda qiziq nima qiyin o'yin emas. Oddiy nima mafiyani topish kerak. Topsangiz, strazo nima boya o'rtadagi katta nima bor, signalizatsiya, o'shani bosasiz. Agar siz predator, ya'ni mafiya bo'lsangiz, yoniga borib, bitta bosasiz, o'ldiradi o'zi. Juda qiziq o'yin hozir. Trenddagi o'yinlardan biri. Какой у меня костюм deydi. Qani? Ko'rmaydi, siyu siyu yan deyimi. Boshlandi. Xo'sh. Mana tushdiyapti. Men chilon ekipaj ekanman. Ya'ni mafiyani topishim kerak. Hammasi bitta joyga, voy. Yetmiş bir, nol nol iki. Oldu, bittasini ochdim. Endi ikkinchisi ham mana, oz boryapman. Ha, tugatib tashlabdi-yu. Mayli. Endi. Endi nima qilamiz? Bu yerda yo'q hozir. Elektrichestvo deydi, energiya siz. Bormi shu? Yopib tashladi. Bu yerda ham yopib tashladi. Voy, bizni ishimizda bor mancha. Agusha. Nima deydi, hozir ko'ramiz. Etaya deydi, grill, belli, zaydi paşa, belli, belli, черный, yes, keep, vay yazmıyordu. U меня тел лагает deydi, aha, meni telim qat yaptı, profi. Нет, белый, пожа. Я боюсь тебя. Короче, білмадым, біз көрмады кетшіман, ошан үшін скип қылдык. Скип дегені, мен көрмадым, мен ешіман білмеймін дегені. Go see в мед дейді. Я был закрыт с ней. Көрам, зайди, ама, мана. Кім кетті? Зайди, пожа, яны белый.
Yo'q, ketmapti u ish. Bitta bor ekan bizda ishimizda. Ha, bu ham keyinga qoldirildi, ya'ni hech kim topmadi. Karoji, do'stlar, o'yin juda zo'r. Karoji, kamera bor ekan, qarab o'tiramiz. Aha, bu yerda hammasi tinch, mana bittasi yuribdi. Mana, oq. Oq rang. Tezda bosamiz. Tez do'stlar, tez. O, belli. Tibo. Ha, mana. Bizim точно deyapti. Topdik do'stlar biz. Five. Topdigun. Mayli do'stlar, mana. O'yin shunaqa. Albatta kimga yoqsa nima qilamiz? Описаниеда qoldiramiz. Play Market'ten torsangiz bo'ladi. Telefonda o'ynaydiganlar kimga yoqsa skachat qilib o'ynashingiz mumkin. Biz bilan ham o'ynashni xohlasangiz bizga Telegram'dan yozing, birgalikda o'ynaymiz. Endi shu do'stlar, bugunga yetadi deb o'ylayman. Yana xohlasanglar like bosib kommentariya qoldirishni unutmang. Sizlar bilan Ulspils kanali bo'ldi. Xayr do'stlar. Capitão de areia, capitão de areia, capitão de areia.